Assalomu alaykum. Bugun hech qanday qo'shimcha montajlarsiz video tayyorlash niyatidaman. Flask haqida video tayyorlayman. Bu YouTube kanalim, bilasiz. Flask'ni o'zining dokumentatsiyasi bor. Flask mana shu sayt flask.palletsprojects.com yoki bu sizga qiyin bo'lsa yodlashga deydimi, nima deydi, eslab qolishga Flask documentation deb bossangiz o'zi sayti birinchi o'rinda chiqib keladi. Shunda welcome to Flask shunga kiramiz, ya'ni birinchi ko'rsatilgan saytga va bu yerda Flaskning o'z sayti, donate, PPI release, har xil ko'rinishlari mavjud va mana bu yerda Jinja documentation va Workzug documentation bor. Bular haqida hozircha unchalik ahamiyat bermang bularga va bularni keyingi darslarda ko'rib o'tamiz. Asosiy qismi mana bu yerda bo'ladi. Welcome to Flask yoki Users Guide dan boshlaymiz. Demak, Users Guide da shu narsa borki, ya'ni biroz pastroqda o'zi to'g'rilab ko'rsatyapti. Installation, ya'ni uni o'rnatish. Python version bu 3.7, boshqa oynada ochamiz. Adashmasam 3.7 oxirgi 3.7 PPI ning 7.3 ko'rsatilgan. Greenlet 1.0 talab qilinadi. Bu keyingi masalalar, lekin 3.7 yo 3.8 dan yuqori Pythonning versiyalari bizga qo'l keladi. Bu esa dependencies, ya'ni talablari bor. Yana bu yerda har xil talablar, xuddi o'sha gaplar. Hozir virtual environment ni ko'rib chiqamiz. Ya'ni virtual environment nima? Pythonda virtual environment juda yaxshi rivojlangan. Bu macOS va Linux uchun, men Windows uchun oshaman. Bu qayerga yoziladi? Ya'ni cmd ga yoziladi. Keling, cmd ni ko'rsatay. Masalan, cdiskda cdisk users va ason, bu o'zimning kompyuterimning nomi. Asonda masalan mk directory qilib yangi, masalan, istalgan narsa yozishingiz mumkin. Misol uchun o'z ismingizni yoki Flask tutorial deb yozishingiz mumkin. Bu o'zingizga havola, nima deb yozsangiz ham. Menda bor bu environment bor, shuning uchun hech nima yozib o'tirmayman. Keyin o'sha cd degani change directory, ya'ni o'sha joyini o'zgartirish. Agar o'sha holatda mana yana bor ko'rsatay. Hozir boshqa yo'q, bu emas. Agar sizda o'sha o'zingiz xohlagan joyda emas, aynan ason nuqtasida turgan bo'lsa, asonning papkasida, ya'ni o'sha oxirgi papka bu bo'lishini xohlamasangiz, o'sha cd qilib o'zingizning proyektingizni nomini, o'sha ochilgan papkani qo'ysangiz, o'sha ochilgan papkaga tushadi. Hozir men bosaman, unaqa narsa project degan papka topilmagani uchun shunday chiqarib berdi. Mayli, cmd ni pastga tushirib turamiz. Keyin endi virtual environment ni hosil qilish uchun xuddi mana shu ketma-ketlik bosiladi. Bizga o'zi virtual environment nimaga kerak? Masalan, pastroqda mana Flask'ni o'rnatmoqchimiz-ku. Flask'ning bu 2.2 versiyasi, misol uchun, to'g'rimi? Bizning dasturimiz 2.2 versiyada ishlaydi. Tasavvur qilamiz, shu darajada ishlab, masalan, web saytimiz shu darajada ishlaydi. O'sha darajada ishlashi, doimiy ishlashi uchun aynan versiya 2.2 doimiy turadi. O'sha virtual environmentda yangilansa ham, ming o'zgarishlar kiritilsa ham 2.2 versiyasi avtomatik ravishda sizning dasturingizga hali GitHubga qo'yamiz. Keyingi darslarimizda ancha ko'rib borasiz buni ham.
o'sha 2.2 versiyasida qolib ishlayveradi. Dasturni oldinga harakatlantirsak, ya'ni deploy qilsak, nima deydi? Yuqoriga ya'ni qaysi ma'nodaki barcha ko'radigan holatga keltirsak, amalda chiqarib yuborsak, ommaga chiqarib yuborsak, o'sha 2.2 versiyadan boshqa versiyada ishlamaydi va shu holatda environmentni ichida bo'lgani uchun barcha kompyuterlarda yoki qurilmalarda ishlayveradi. Xolos, environmentni ham qo'yib olasiz. Bu men o'zim negadir environment qo'yishni xohlamayman. Chunki bu joyni oladi, buni ichiga barcha o'rnatilgan o'rnatilgan dasturlar, ya'ni masalan hali Flask'ni o'rganish davomida ko'p dasturlar o'rnatiladi, o'sha dasturlar ichiga kirib ketadi va deploy qilgandan so'ng, ommaga chiqargandan so'ng veb-saytni o'sha o'rnatilgan dasturlar ancha joy oladi. Menga bu unchalik yoqmaydi, mayli, bu keyingi masala. Xo'sh, demak Flask'ni o'rnatish uchun pip install Flask qilish kerak bo'ladi. Men hozir bitta papka tayyorlab olganman, mana Flask tutorial degan, va shu yerga bitta Python dasturini yozamiz. Masalan, app.py dasturi, Python dasturini qo'yamiz. Biroz tezlik kerak albatta. Endi biroz yaqinlashtirib ko'rsataman. Hozir hech qanaqa dastur yozmoqchi emasman. Sizga aynan Pythonda Flask'ni o'rnatish, ya'ni Flask'ni qanday o'rnatishni ko'rsatib o'tmoqchiman. Hozir biroz kompyuterim tezligiga sustlashib qoldi, balki internet ham ta'sir qiladi. Internet tezligi mana boya make directoryda masalan documentsda turgan bo'lsa, lekin sizga Flask tutorial papkasi kerak bo'lsa, cd qilib o'sha Flask tutorial deb yozsangiz, o'zi o'sha joyga, o'sha yozgan papkangizgacha keladi. Xo'p, hozir biz Flaskni o'rnatmoqchimiz. Py -m pip install Flask deb bossak, o'sha hozir enterni bosamiz, Flaskni o'rnatishga harakat qiladi. Biroz kutamiz. Bu albatta internet zarur bu uchun, chunki internetdan oladi. Flask har qanday dasturni internetdan olib ishlatadi. Barcha dasturlarni. Albatta biroz qotayapti, tan olish kerak. Aynan mana shu internetim tezligi ancha o'ynayotganligi uchun kompyuterim qotish holatiga yetib keldi. Mana bizda allaqachon bor ekan, requirement already satisfied, ya'ni bizda bu talablar bor, ya'ni bu narsalar bor debdi. Flask mana shu joyda bor, faqat 2.0 bor ekan bizda. Jinja haqida keyin o'tamiz va workzug u haqida ham keyin o'tamiz. Bular ham bor, quyidagi talablar ham bor. Xolos, bizda o'rnatilgan. Bemalol chiqib ketishimiz mumkin. Endi Flaskning quick start, ya'ni eng birinchi qilinadigan ishi, eng bitta oddiy dastur yozib beraman. Masalan, bizga kerakli bo'lgan narsalarni o'rnatishimiz kerak. From kichkina harfda Flask, import katta harfda Flask deymiz. O'zi avtomatik ravishda chiqib keladi. Keyin redirect, ya'ni bu keyin bu haqda tushuntiraman. Render template,
mana shular ham kerak va albatta URL for. Bu asosiy umumiy kerak bo'lgan narsalar. Buni bilish kerak albatta. Keling bitta dastur yozamiz. Oddiygina app barobar katta harfda Flask qaus ichida pastki chiziqcha name, ikkita pastki chiziqcha name qilamiz. Bu nima degani? Bu bizning applicationimiz Flask multi dasturida ismni o'sha multi dasturdagi Flask dasturimiz application deb nomlansin degan ma'noda bo'lyapti. Yaxshi, endi biz route, ya'ni yo'nalish ocha olamiz. Route buni yo'nalish deb o'zbekcha aytyapman. Xullas route deb keyingi darslarda aytib o'tsak sizga tushunarli bo'ladi degan umiddaman. Ya'ni masalan route nima? Masalan routeimiz 3w.youtube.com va routeimiz masalan meni YouTube kanalim bo'lsa, misol uchun Asomidinov Bobur Asomidinovich va hokazo. Mana shu qism, oxirgi qism route hisoblanadi. Bu qism bo'lmasa ham bu ham route, ya'ni eng asosiy home qismi, ya'ni uyda uy qismi desak to'g'ri bo'ladi. Asosiy birinchi kirgandagi qism barchasi route hisoblanadi. Endi o'sha qiymatni olib olamiz hozir. Xo'p. app.route deymiz. Qaus ochib shunchaki string ko'rinishiga olib kelib bu qiymatni qo'yamiz. Pastda lekin doim define bo'lishi kerak. Def. Keling, mana shuni tezda tayyorini sizga qo'yib beraman. Bu yerda tutorial degan joyi bo'lishi kerak. Hozir asosiy qismiga o'tamiz. Yoki bu qismga o'tsak ham minimal application degan joyda o'zi keltirib ko'rsatilgan. Xuddi shu narsani qilayotganda bular ham shunday qilgan. Shunchaki vaqtdan tezda foydalanish uchun shunday qildim. Qarang, saqlanib qilgandan keyin, saqlagandan so'ng avtomatik ravishda joy tashlayapti mana bu qismdan. Nimaga? Men Autopep 8 ni o'rnatganman. Bu avtomatik ravishda bizga dasturni to'g'rilab beradi ko'rinishini. Va men ham sizga maslahat bergan bo'lar edim. Xo'p, bizda hozir mana bu redirect, render template va URL for birortasi ishlatilmayapti. Bizda faqat Flask'ni o'zi ishlatilyapti. Mana bu yerda. Xo'p, bu yerda nima? Hozir biz dasturni ishga tushirsak, salom dunyo deb, ya'ni inglizchada hello world deb chiqarib beradi. Xuddi birorta hech qanaqa template bu nima? Ya'ni bu biror bir nima deydi? base.html yoki index.html saytiga o'xshab, ya'ni birorta bir HTML qo'shilmagan holatida bu. Mana hozir sizga isbot qilib ko'rsatib beraman. Terminalni ochamiz. Terminalni men o'zim uchun chiroyli qilib tugmacha qilib qo'yganman. Control yo harfi. Python desangiz ham bo'ladi, Py desangiz ham bo'ladi. O'sha ismini yozamiz. app.py deb app.py desak, avtomatik ravishda chiqarib beradi. Endi bir narsaga e'tibor bering. Bir narsani aytish esimdan chiqdi. Bu hozir hech nima chiqarib bermadi. Nimaga? Chunki biz bitta narsani qo'ymadik. Xo'sh, bizda app.run, ya'ni applicationni yurgizish
kerak. Mana shu veb-saytni yurgizishimiz uchun kerak bo'lgan narsa. Bu debug teng 1 deymiz. Xo'p. Mana shu holatda tursin hozircha. Endi yurgizadigan bo'lsak, mana o'zi siz debug holatida chiqardingiz, bemalol ishlatishingiz mumkin deb mana bizga serverni, o'zining serverini chiqarib berdi. Bu server Flask'ning o'ziniki hisoblanadi. Bunga kiramiz, kontrolni bosib, mana bizga hello world deb chiqarib berdi. Endi bu p tag da turibdi, ya'ni HTML da mavjud bo'lgan narsani chiqarib beryapti. Agar men shunga h1 qilsam, bu head bo'ladi, ya'ni boshlang'ich nuqtada turadi. Asosiy bo'lim yoki nima deymiz o'zbek tilida? Glava deymiz-ku, ya'ni glava emas, bosh qism. Mana kattaroq qilib berdi. Bu unchalik sizga hozircha muhim emas. Bu shunchaki HTML ning taglari. Mana shu ikkita qaus, uchburchak qausga olinganlar taglar deyiladi. Buni ham esingizdan chiqarmasligingizni maslahat berar edim. Hozircha shu. Yana bitta narsani hozir unutdim. Agar bu yerda yozgan bo'lsa aytib ketaman, bo'lmasa keyingi darslarimizda aytib o'taman. Mana name ni qanday qo'yish shortcut hisoblanadi. For this that is appropriate for most cases. Hamma ko'p jihatdan mos keladi. Xo'p. wsgi.py kabi narsalarni keyin bularni keyingi darslarda ko'rishingiz mumkin. Va Flask'ni run qilish uchun agar mana shu name ni qo'ymasak, misol uchun boyagi mana bu name ni men debug hisobida qo'ydim-ku. Agar qo'ymasak, quyidagi ko'rinishda run qilsak bo'ladi. Flask app hello run deya run qilsak bo'ladi. Bunda ham ishlaydi. Faqat debugsiz, ya'ni debug bu muammo chiqsa, qaysidir muammoni ko'rsatib beradi. Masalan, mana bu yerda mana buni o'chirib qo'ysam, bu xato tabiiyki. Avtomatik ravishda xato dedi. Xo'p, bu debugsiz xatolik. Endi debugli xato qiladigan bo'lsak, hozir aniq bilmayman. Misol uchun shunday qilamiz. Yana app.py qilamiz. Menimcha bu yerda xato chiqarmaydi. Hozir aynan qanday xato chiqardi. Qayerda xato borligini, nima xatolik yo'l qo'yganimizni o'zi allaqachon ko'rsatyapti. Va biz buni qanday topamiz? The view function mana asosiy qanaqa xato ekanligini ko'rsatadi. The view function did not return a valid response tuple. Ya'ni mana bu tuple deb belgilab oldi buni. Bitta virgul bo'lsa tuple ni belgilaydi. Lekin tuple ni ola olmaydi deyapti. Tuple ni qaytara olmaydi. The tuple must have the form body status. Tuple asosiy qism, status va bosh ismlari yoki umuman body status yoki body headerslardan iborat bo'lishi kerak deyapti. Shuning uchun shunchaki virgulni o'chiramiz, saqlaymiz, qaytadan ishlaydi. Yana o'sha holatga qaytib keldi. Xo'sh, buguncha shular. Mana xatoliklar qayerda ko'rsatilishi bizga aytib o'tilgan. Hozircha shu, keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.